Oyi, mani erga bermasangiz bo'lmaydi, yigitim kutib turmaydi. Voy o'g'lim, meni birinchi uzatib olaylik, mahalla qo'y nima deydi? Opa, teging unda. E chiqsa tegamanmi? Ezvordilaring bor-ku. Opam g'irt o'g'il bola, kimdir sevib qolishi fantastika. O'shaning uchun o'zim harakat qilaman. Birinchi makiyaj qilishni o'rgatdim. Bo'p qoldingmi? Ha. Shalom. Keyin ovqat qilishni o'rgatishni boshladim. Qaynaning ko'rsa teringni shunaqa archadi. Keyin didli kiyintirishga harakat qildim. Voy, ana bo'larkan-ku. Dedim zo'rda. Opa, sirkka ishga kirmoqchimisan? Nimaga normallik-ku? Keyin bo'g'izlab uchrashuvga ham olib bordim. Tushundim, sani erga tegish niyating yo'q ekan. Ketdik, opa. Yuboray zo'r ekan. Yo'q, ketdik. Ey, saboqqa bering. Hey, endi men ham yerga tegaman. Rozi bo'ldi kuyov. Eng qizig'i ishlashimga ham ruxsat berdi. Bir kun kelib shu gaplarni eshitishimni bilardim. Faqat shu telefonim sal pand beryapti-da. San yerga tegishing uchun o'zingga mos, o'zingga o'xshab sinovlarga chidamli telefon topib beraman hozir. Mana Honor X9D sinovlarga chidamli. Tushib ketishdan chidamli. Uzoq muddatli batareya. Shu telefon mandan senga to'yini. Faqat sen erga teg, iltimos.